Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Sevimli telekanalını, sevimli muhlisleri. Mana biz sizge bergen badalarımızın üstlerinden çıkıp, her gel, her hafta yangi dostlarımız bilen uçura şey yapmız. Uşa güzel Farhana vilayetini acayip sanatkarları. Bugün ular bilen dilden esleşemiz, şoklaşemiz. Gaplashamiz, gurunglashamiz. Qadamiylik Hasanot, xush kelibsizlar. Bugun sizlar o'zgacha mehmonimizsizlar. Nega desangiz, qadrli mehmonimizsizlar. Men sizlarni yaxshi ko'rib ketdim. Nega desangiz, siz hozir shu ob-havoda dovondan oshib, muzlardan, qorlardan qo'rqmay, mana shu bir xalqimizni shunday omon-omon kunlarida bir ularga bir hormaylar deymiz, ularga bir kayfiyat beramiz deb keldinglar. Yana bir marta sizlarga ming rahmat. Sog' bo'linglar, xush kelibsizlar. Hozir hammangiz xayolingizdan nimadir o'tdiki, bir kelganingizni bir esladingiz. Bu Toshkent degan joy qayda edi-yu deb. Mana Toshkentdan borgan bir tanishingiz, masalan, uyingizga borsa, endi sizlar ko'p yet yaqin. Masalan biz Surxondaryo Qashqadaryoga borib qolsa, masalan menga yodgor sa deb aytganda, Farhod qanaq topib olsan Toshkentni uncha uzoq bu yoq degan. Sizga aka rahmat aytmoqchiman. Biz Farg'ona bilan har bir kishi bilan bog'lana olmadik, sizdan iltimos qildik. Siz mana shuncha birodarlarni, azizlarni, shunchalarni vaqtlarini toptirib, sizlardan bizning nomimizdan iltimos qilib olib keldingiz. Shu qanday bo'ldi o'zi bu yig'ish? Şundan bir gapiring. Yo, qiyin bo'ldi aka. Avvalambor Farhodaga rahmat sizga. Osha shunchalik bizni Farhonani insonlarini, ajoyib san'atkorlarini hurmat qilib chaqiribsizlar. Boshimiz osmonga yetadi. Bizni vodiyda gap jo'ralar nima deydi? Gapimizni xopizlar. Yaqin 20 ta oshiq xopiz bor. Siz yetti nima qilasiz? Men juravoshman. Biz xopizlar deysiz? Yo'q, boshqa gap bor aka. Bitta tozasi menman, qolgani hammasi avshilachaga. Yo, qo'y. Ana. Sizlar baribir qanday deysizlar bilmayman, lekin men teatr aktyori bo'lganim uchun shu mingta xopiz o'tirsa ham shu teatrga ketaveraman, shu teatrda gapirgim kelaveradi. Hozir mana Onasol akani men tabrikladim. Shu bularni teatrlarni yana qaytarib o'zlariga berishibdi. Men juda bundan xursand bo'ldim. Farg'ona qayerda? Biz Toshkentda xursand bo'yotibmiz. Yodgor Sa'diyev direktorimiz bizga shuni kecha bir yig'inimizda bir xursand bo'lib aytdi. Xuddi o'zi bir teatr ochgandek qilib, xuddi Farg'onaning teatrini mana qildi, qaytarib yana o'zlariga berdi deb shunaqa xursand bo'ldik. Namozov aka, xush kelibsiz. Rahmat. Siz Toshkentga ko'p sayohat qilasiz. Bularning ichida eng o'zi ko'p keladigani o'z Farg'onaga ham borib turasizmi har zamon? Qachon qarasam chetda yurgan bo'ladi deb shu. Domovoy Farg'onada, Domovoy. Domovoy, ha. Avvalo juda katta rahmat. Mana haqiqatdan ham teatrimizni Farg'ona teatrini yana o'zini asl binosiga qaytarilish haqida hozir gap-so'zlar, fikrlar ketayotganligi bu nafaqat biz san'atkorlarni balki butun Farg'ona xalqini ham quvontiryapti. Chunki o'sha teatrda bizni ustozlar, juda katta allomalar, barchalar ijod qilishgan. O'sha yerda shundoq kirsiz teatrni havosi darrov sezilib qoladi. O'sha nuqtai nazardan ham teatrni yana o'z joyiga qaytarish masalasi bu nafaqat xursandchilik, balki bu kerak bo'lgan ish bo'ldi desam to'g'ri bo'ladi. Teatrga yangi kelgan paytimizda hali aytdingiz, mana shu eslab shu ustozlarni, yangi kelgan davrlaringizni degandek, o'sha yerda biz Kulguzarbi degan bir spektaklni ijro qilganmiz. O'sha yerda Jalolxon Oxunov Yusufjon Qiziq rolini ijro etganlar, Solijon Ahmedov Ohon Qiziq rolini ijro etganlar va menga Sulaymon Qori obrazini, hali buqoq
shunaqa ko'zlari shilib, shunaqangi bir juda qiziqchi odam o'tganlar. Ana shu inson rolini berishgan. O'sha spektakldan keyin hamma xursand, tomoshabinlar tarqab ketgan. Endi o'shlik o'shlik mehmonlarimiz bilan birgalikda o'sha spektaklni boringki kichkina dasturxoncha qilib shunga o'xshab o'tirganimizda men sal uydagilarni kuzatib qaytib kelsam Jalolxon akam menga bu yoqqa keling, bu yoqqa keling qori dedilar. Dedi, "Nima? Yo'q, men shu yerda o'tira qolaman" desam, "Yo'q, yo'q, yo'q, bu yoqqa keling" dedilar. Bu yoqlarda Soljon aka, bu yoqlarda o'z o'rtada bitta joyda ushab turgan ekanlar. Men ustozim menga noqulay, men orqaroqda o'tursam maylimi desam, "Yo'q, yo'q, yo'q" dedi. "Bu tomoningizda kim o'tiribdi?" dedi. "Ha, Soljon Ahmedov o'tiribdilar." "U kishi kim?" "Ha, O'zbekiston xalq artisti." "Bu yog'ingizda kim o'tiribdi?" "Ha, siz?" "Men kimman?" "Ha, O'zbekiston xalq artisti." "Ana, mana shu joy 3-chi O'zbekiston xalq artistining joyi" dedi. "Yo'pirma!" "Men yurgan ekan biz qayerda o'tirishni bilmaymiz." Ustozni o'sha duosi bilan, ya'ni o'sha niyatlari bilan mana Allohga ming qatla shukr hozir mana shu O'zbekiston xalq artisti degan unvonga sazovor bo'ldim. Rahmat sizga. Men yangi narsa o'zim har gal bittani topamanda o'zimga bir narsa. Mana endi topdim. Qanday O'zbekiston xalq artisti bo'lsam ekan deb. Mana endi ikkita xalq artistini topib olay. O'rtasi o'tirib, men ana endi bildim. Yusuf qiziqib, bittasi savol edilgan. Savol berib nimaga sizlarda Farg'onada bitta gapni ikkitadan gapiradi? Nima deydi desa, "Nom, pon, arts, partis" deydi desa, "Yusuf qizam" deydi. "Endi sizga birorta ahmoq, pahmoq gapirgandir" deydi. Muratda bunaqa gap ko'p. Sol akam sal soddiroq edi ustozimiz. Hali telefon yangi chiqqan payti, endi mustaqillik bayramiga tayyorgarlik ko'ryapmiz-u. Kimdir endi kelmayapti o'sha vidushchi bola. Telefoniga telefon qildida, telefon qilib, "Kiyali qizimiz sizga hozir javob bera olmaydilar, bandlar" dedi-yo. "Sa bo'pti qizim, aytib qo'yasan, sol akam telefon qildi, aytib qo'ygin jon qizim" dedi. Oxinjon ham endi shu adaqada soddachiligi bor edi. O'zbekiston tumanida bir og'aynimiz to'y qilayotgan bo'ldi, Abjal hojini ham o'rtaq edi. Keyin Oxinjonni borib gaplashdik o'sha paytda. Keyin hojin aytdiki, "Raisni aytib qo'yinglar" dedi. Keyin to'yda belgiladi, ketdik. Borsak bizni uydagi mehmonga olib kirishdi boshlanguncha. Keyin Qilichbek aka, Abjal aka, Oxin aka, "Rais keldilar" dedi. "Kirsin, kirsin" dedi. Kirsak biz bilmayapmiz endi, kolxoz raisini aytib qo'yishibdi hali joyga. U Oxinjon o'rtaga davrakashni aytib qo'yinglar degan ekan, bir rais aytib qo'ying desa, ertaga kolxoz raisini sizdan ular so'rashyapti, to'y kelib turasiz ekan deb aytib qo'yishgan ekan. Soddachilikdi. Orta ariqliklar o'sha badring ko'proq, shuni haligi bittasi ilgari bodring edi, hozir uzumga o'tib ketdinglar. Uzumga o'tib ketdinglar. Hozir keling, yo'lda mana qolib ulgurib kelolmay qoldi, kelyapti turuvdi. Hozir tepalarida uzum, taylarida bodring. O'sha nimalar aytganmi, olti ariqlar haligi Marsni tekshirib yurishsa olov yoqtirgan ekan, to'tta to'ppillik odam borib, "Kimsizlar, biz yerdan keldik, o'sha kishilar o'zi nima qilib yuribsizlar, badring olib keldik" degan. "Qayerdan sizlar, olti ariqdan, bu kosmik kemalaring yo'q, nimada keldinglar" desa, "Kamazda" degan. O'sha olti ariq qolib ketdida shu narsa. Abduhar aka, xush kelibsiz. Rahmat. Bunda ochilib o'tiring. Toshkent kelgandan keyin baribir Toshkentda nusxur yuborar shekillida. Siz ham kelib Toshkentdan boshladingiz. Biz ham birinchi Toshkent kelganda shu Toshkentda boshlaganmiz. Ammo nima deb boshlagansiz deng? Bitta kelsak endi hali shunda mana qizlari, odamlari, mehmondo'st deb olib qarasangiz, Toshkentni eslaganda Qodiriyni eslasa bu juda ham bir boshqacha bo'ladi. O'shaning uchun o'sha paytda biz ham shu hovliqib shu Toshkentda qolib ketamiz deb niyat qilganmiz. Lekin bizni ulfatlarimiz hammasi haligi chapani bir boshqa mashinaqa bir kuni ashil aytib qolibman televizorda. "Osiyoda yakkasan, halovatli pakkasan Toshkent, doningni yegan chumchuq qaytib kelar Makkadan Toshkent"
Kızlar diye bu attı attı yüreğimge uqattı. Bir umurge şu yerde kalıp ketkim kevattı desem etki ne demek sen bir Toshkentga qolib ketaman deyap sandim unga o'xshagan oshnalarimiz malomat qilib qoldi. Shundan keyin qizlar deb vatti-vatti yuragimga o'qotdi. E Farg'onaga barni yo olib ketkim kevatdi deb o'rganmiz. Shundan keyin ashlarni Farg'ona eshitadigan bo'lib qolishdi. Men bir 20 tur mashinaga to'xtagan taksis Toshkentli amaki dasi chiqqanda vokzalga tsa o'tira qadigan yana orqasiga 3 ta o'tirgan amaki ensasi qotib ketu vokzalga deganda ke anular uxlab qolgan bu yondagisi oke bo'lavottimi planlar bajaralalavottimi chiqib amallab bir amaki ensasi qotib ketib o'rgan ke u ham gapirib mudirab uxlab qolgan vokzalga borib to'xtab tushinglar desa ha jetdikma dermish undan keyin o'ziga kelgan o'zini tilida bu haqiqatda shevada gap ko'p ekanda Farhod aka mana hozir Toshkent shevasi bo'lyapti faqat bu hazil to'g'ri tushunasiz albatta bizni Farg'onada ham shevalar bo'linadida masalan shaharda men degan narsa sen shahardan chiqsangiz man bo'lib qoladi oltarqa kelsangiz yapti ko'p to'g'rimi o'zi aka shu so'z ko'p ishlatishadi bizni rishtonda unchalik emasmi botirki buvada bo'lsangiz sheva ketadida ustozimiz Muhiddin Darib shevasi ham shunaqa mana Yahyobek shevasi ham shunaqa dong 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 ha deng boring boring kelinglar ketinglar qo'rqinglar endi bo'lsa bo'lib qo'ya qolsin deydi hazil narsada bir bo'ydali yigit Toshkentga ijod qilgani kelgan siz emas bo'pti deydi kelib sheva o'zgarib ketganda Toshkentcha bo'lib ketgan nima qilyapsizlar olishi o'tiringlar ichaylik chekaylik deb o'tirgan bo'lib qolgan edi sheva ketgan o'zi bo'ydali asli u shunaqa yurgan keyin bir joyga borib kayib qilib qolgan sigaret chekkisi kelib qolibdida shaharcha gapiryapti yonida sigaret yo'q ekan birov sigaret chekib turgan ekan sigaretni qoldiring deyapti u yurakdan chiqqan u yurakdan chiqqan u mana bu narsani yashirib bo'lmaydi to'g'rimi bitta qarsa bo'lsin bo'ydalarga rahmat Abdurahman aka bizdan xursand bo'ldik. Haqiqatan ham endi biz o'sha bo'yda tumanimizda shunaqa gapirishadi. Sheva shunaqa. Bir ochiling. Ha. Endi bir bo'lgan voqeani aytib beraman, siz ham xafa bo'lmaysiz. Endi Abdurahman aka bilan bo'lgan voqea endi. Ha. Bir ijodkor akamiz o'zimizda Oltariqda o'sha Chimyonda sanatoriyada sihatgohda dam olyapti. Abdurahman aka, men Abdulla Akbarov, Bahodir Iso shoir hammamiz o'sha davrada birga bo'lib qoldik. Birga bo'lib qoldik-da shunda she'rlardan, o'sha har xil suhbatlardan bo'lib turibdi. Bahodir Iso o'sha har ko'zim tushib qolganda Abdurahmon akamga tikilib qoladi-da, hamisha tikilib qoladi, yana mana shunday qilib qoladi-da. Yana o'sha gap-so'zlar bo'lib ketadi. Men ham ovora bo'lib, bu yoqqa qarab, yana bunday qarasam, yana Bahodir Iso Abdurahmon akamga qarab turgan bo'ladi. Ko'zim shunga tushib qolardi, bir 2-3 marta shunday bo'lgandan keyin davdirustan Bahodir akam hali hech kim sizga degan yo'q, o'zidan-o'zi bo'ldi, men topdim dedi. Dedi. Men kuzatib turdim uni. Men ham endi shu bilish uchun nimani topdingiz ustoz desam, men Abdurahmon akamga odamlar nima uchun e'tibor qiladi? Nima uchun bir 3-4 so'm pul uzatadi? Shuni topdim dedi. Nima uchun uzatar ekan to'ylarda? Buni beti odamni rahmini keltirar ekan. Bo'ldi, bo'ldi. Boshlanam, gapirsin, boshlanam. Mana bitta narsani, mana qo'shiqdan gap ketib qoldi. Haligi bizni ustozimiz, o'sha bizni teatrda ishlagan juda alloma ustozlardan Isroiljon Usmonov degan hofizimiz bo'lardi. O'sha kishi bir kun endi u paytda to'ylar nohayotda qizigan, lekin to'yiga kim borsa shuni ustidan vigvir bo'lib ishdan haydalishgacha borilardi. O'sha paytda endi to'yda bir mahal kelib aytishsa direktor aytdiki, nima? Ana eshitdim Isroiljonni to'yga jo'natmanglar, konsertga borsin. Xo'p debdilar u, keyin bir mahal lekin sekin zavtruppaga aytib, nima uka, men endi
direktör de aldım. Neyse diyelmeyim ben. Şu maşineye çıkamayın o nerede çöp kalemem. Meylemi. Hatta ötkez ara uğraştılar. Hopdu. Maşineye çıkıptılar. Çevirgenden kim maşineden çöp kalıp töyge karep. Kete vurduldu. Kim bir maldekin direktörge kimdir? Aydı ki İsrailcan bormadı. Nemediye. Konsertte bas hazır. Degen haber kepti. Açıkları kürüp maşu kattı topasanlarının töyünü de toptırıp kendi uzun boraman dipti de uzal işleyebileri bor bastırıp sekiyin tüyü kir borsa saat keçesi bir 10-11'ler sırayılıkken oğa sank bağırsanız avval dedemler salam eytin adetleri tardı karnıge yüzlerini koyuvarıp gözlerini yumup eterdi aşılan. Burmal kendine şimdi doğru kep diyor Adham Karim diken direktörümüz indi. Çöntelerden 10 som alıp şunu da kıstırıp ondan da kısa da közden açken eken salam aytamız. Aytamız diye yine kaydı kedi olurdu. Kaydı kedi yazsa Sıraleke Turgacay'da katıp kalıp. Adham Can? Hı Adham Can. Toktap. Hı dese. Hayır indiğini ayta oraya mı indir mi? Hayır indiğini. Bir hafız kepti de indi. Tüyge. Bıroge. Kep. Haa indi kelip kırıp kepti de. Torlarda olup. Çarh avzayı budam. Avvalgilerge okşamaz. Dıptı indi. Hammasa indi. Yaraşken kılıkta kılış gereydi. Kolinden kegen kılıkta kımakini yaraşkenle kıgındı. Yaraş duruş gerek. Şimdi o kişim Şirali Jo'rayev, üstazımız Şirali Jo'rayev bu kırıp kaptılar da şimdi. Şimdi hammanın insansı katıptı da en kızı vakıyası bir payet ahırda Şah Gazi'ye kerem degen joy böyle var da o kişim Şah Gazi'ye kerem degen eken neme de yaptı bu dedi. Neme de yaptı bu dedi. Yedipti, sana karadıptı, aşılanı büzeydi gandıptı, ne karasa stoldu üstüde, karasa olma turganı gandı. Yani aşıla tügeş peyti, yana kaytarıla diyor, çarık avzayı budam, dıp kaytarıla deyin de o kuşun. O şey kaytarıla idi gandı, çöğü köp boğana gandı, çarık avzayı budam, buptu da. O şey olma tor labiga gelip deyipti. Aşı vak ismi işte. Aşılarını büzmesine hiç gerek. Yengi yol tamamen bir töyge vardık. Hoca gel, Abdullah'a gel, toktayın. Ha, ne oldu, ne oldu? Keli yaptı dedi. O, ne demek, bu maaş, savlatlı, maaşına kalsın keli yaptı hale. Kollara manak etken kelip, indi, ne demek kardeşim kendisi, az bir oyunca düşer dedi. Ya, kaynak oyunca düşer dedi. Dizem, az şoka geç olayım mı? Dizem, yok, yok, yok dedi. Ha dedim. Dizem, bu dedi kara gözüm geçişer dedi. Kara gözüm çavarın dedi, çavarın dedi. Sekes kıl. Kara gözüm kelim merdum. Dese, manaj ne kılıp sıra o şey giderken de o. Kara gözüm üsülgen düşerdi. Kara gözüm kelim merdum. Lugum diye fen kıl. Yani aylarım yok. Aşırla çakarak. Aşırla çakarak geldi. Yani hali ki bu nesak o aşırla. Aşırda tükedi. Aşırda tükegenden yendi ne yani bir iki hafta üç haftadan ki ne gün bir iki aydan ki yani o şekilde tüyge var baldi de tüyge var bal yendi yani hali gün yendi kara o şey o mümkün diye biz de hali kesin o kıtın hali ne ki yok mümkün karabızın uzaktan körün hali şatır yani yürüp geldi abla geldi tutun tutun hındı keli yaptı dedi kim hali aldın iyi ne kılışım gereği. İnsan hazır dedi, şimdi oh kelegen bizi tohtet. Ballar hazır, kara gözüm çoresiler. Kara gözüm de çoresiler. Dip kara gözüm kelesi tohtet dedi haliye. Ne mi buldun sen? Ay, şimdi bu girek oynayacağım buldum. Şimdi giryen açmış girek haliye. Kim ben vardım döşek ki? Ben vardım, Meryem roparamdan çıktı. Şimdi bu şey girek oynamak insan yok ki iki keç haliydi. Şurada o şey Abdullah Kemal bu kem kem balada hiç gebirme yaptı. Endi sizlar aldagan ekansizlar da mana ikkinchi qotar faqat qarsiga chopib turadi dedinglar. O'shancha odobli bo'lib, alaykum ikkovimiz mana ustoz bilan qarsiga cholib o'tiribmiz.
Hali kelganimizda Farhod aka ko'pchilik eshitdi, ko'pchilik eshitmadi. Ustoz san'atkorlar oldiga o'tirsin deyildi-yu. Keyin men ham aytdimki, shunaqa yana kelga ijod qilaman, kelib o'sha Zaporojda o'tirib, bu yoqqa qarab olaman deb. Albatta endi mana ustozlarni eslab o'tildi. Meni erkalab Oxin akam rahmatli ustozimiz Jackson deylardim. Laqabim shunaqa Jackson Qo'qonov. Ikkita ismim bor-da. Keyin shu ommalashib ketib Jackson bo'lib ketildi. Uyda ham Jackson aka, Jackson o'g'lim deb dadamlargacha shunaqa bir ismimga aylanib ketdi. Bir to'yda xizmatda bizda bir yigitimda keldi-da, endi meni taniydigan bir yaqin olib Schwarzenegger aka dedi. Hali ona jonim qo'shig'ingizni aytib bering dedi. Kim ma unga bunday qaradim, men senga Schwarzeneggermanmi? Desam xuddi bilgan kishi bo'lib turib, kechirasiz, Jackie Chan aka degan. Bechara o'zi qiynalibdi-da u. Hali Ahror akam bir narsani iltimos qilishdi, aytasiz deyishdi. Albatta, bu ham o'sha ustozga bog'lanib ketadi, marhum ustozimiz Oxin akamga. Bir to'yda bizda Abdulla Akbar bilan Mamasidiq akam xizmatdalar, askiya payro bo'lyapti. Shetda endi shunaqa bir fursat topib oldikki, bizni bir suxandonimiz, televideniya xodimi, o'sha televideniyada ishlaydi, Absamat Supiyev. Shu kishi men bor, davran olib boryaptilar. Diktorimiz. Ha, keyin Oxin akam. Oltariqlik. Oxin akam rahmatlik ajoyib bitdi. Absamat dedi. Mana ikkovlari payroq qilyapti. Shunday qo'llar mikrofonni olib, ikkalanglar ham bekarlar deyapsizlar. Oltariqni bodiring deb katta bo'lgansizlar deysiz dedi. Shu narsa tushardi endi o'sha yerga. Bo'ldi Oxin aka dedi. Mikrofonni olib, ikkovga ham deb qarab, ikkalanglar ham bekorlarni aytibsizlar. Bular oltariqning bodiringini ta'navul qilib katta bo'lgan. Kechara. Diktirdi. Bu shuna gap. Hech narsaga yopishmaganda. O'zi haq, o'zi bizim Farg'onada juda ko'pchiliklarda har birtasining laqabi bor-da o'zida. Xatamjon bir kuni menga telefon qildilar. Hofiz dedi, "Ha, sen tabriklay" dedi. "Nima bilan?" dedim. "Sen nevara ko'rdim" dedi. "O'g'lisa menga berasan" dedi. Sidiq akamga, "Hoj aka necha kirdingiz?" dedim. "Zam 73 ga dollarga kashib ketingiz" dedim. "Nima deganingiz?" dedi. "Arabcha o'qiysiz buni" dedim. "Nima bo'ladi? Kashib teskari o'qisangiz eshak bo'ladi." 80-yinchi yillarda Yozyovonga to'yga borsak, yoshligimizda bir ashulachi Hofiz ashula aytyapti. Ikkita ashula aytgandan keyin odamlar she'r so'rashyapti Hofizdan. She'r aytib bering deyshyapti. 10 so'm qistirsa aytar ekan. Keyin Hofiz boshladi. To'yiga boradi, orib, charchab keladi, xorib. Qo'shiq aytmasa orib, nima qiladi to'yga borib deb qo'lidagi torni orqaga irg'itsa, orqada ikkita illadigani bor ekan. Aha, nomer odami bor ekan. Ular ilib olar ekan, odamlar qarsak chalib, yana 3-4 ta qo'shiqdan keyin yana 10 so'm qistirib, aka sheringiz aytib bering. Keyin bir payt yana chiqdi keyin odam. She'rni yana aytayman. To'yga boradi, orib, charchab keladi, xorib, qo'shiq aytmasa orib, nima qiladi to'yga borib deb torni aylantirib irg'itar ekan-da. Sali iladiganlarga kimdir ichkizib qo'ygan ekan. Tor tepasidan g'uv etib o'tib ketib, orqada ilgari to'ylarda yerga qo'yilardi qozonlar, o'sha sho'rva qaynayotgan ekan. Katta dosh qozonga tushibdi tor. Bir otaxona o'sha sho'rva qilayotgan otaxon kuygan. Haligi sho'rvadan kuygandan keyin 12 ta barzangi o'g'li kelib, otaxondiki haligi bolani orib turib urushibdi. Seni orqangdan otamiz kuyib qoldi. Keyin xullas 2 kundan keyin to'yga aytgan borishib torib akani. Orib aka chiqib aytyapti. To'yga bormaydi orib. Kecha to'yda qo'ydilar yorib turmish. Omon yor aylasa-chi, omon yor. Hobilingni boylasa-chi, omon yor. Sevgan yoring kelib
yar. Can ekem, kuhan canlı ekem aman yar. Hayzizdeki halizden aman yar. Can ekem, Farg'onali ekem aman yar. Hasızlı şirin sözizden aman yar. Hasızlı şahla közizden aman yar. Ustozimiz oxiratlar obod bo'lsin. O'zbekiston xalq hofizi Mahmudjon Tojiboyev. Bir kun shunda daftarlarini olibdi-da, endi hamma mana ustozlarimiz o'tirishibdi. Hammalarning daftarlari bor, to'ylarni yozib qo'yadigan sanalari bor. Yozib palon chislada, palon soatda deb yozib qo'yadilar. Shunda daftarda olsa 24 mart nahorga osh bor ekan. 23 mart kuni ochganlar daftarni. Kechqurun 12 da ochganlar bo'lib ham, keyin ertalab sahar 4 da oshimiz bor ekan deb hammaga telefon qilib, hammani uyg'otib tayyorlab soat 4 da aytilgan joyga yetib borishibdi. Borsa darvoza yopiq emishdi. Darvoza yopiq ekan, keyin taqrirlatib kirib, "Ha biz to'yga tushdi. Birozim agar to'ylar atkaz bo'lib qolgan bo'lsa, to'y boshqa sizlarga ko'chgan bo'lsa yoki boshqa sanaga ko'chgan bo'lsa aytmasizlar ogohlantirib. Biz hammani yig'ishtirib kelib bilsa, yo Mahmudjon aka siz bu to'yga o'tgan yil kelgansiz 24 marta." degan ekanlar. Bir yil oldingi daftarni qo'llariga olgan ekanlar. To'ychi Hofiz akamiz bor dedilar. Alloh rahmat qilsin. Xudoy berdi degan akamiz shu Qo'qondan o'tib ketishgan akamiz shu aytishibdiki, erta bilan 5 ta kelaman, tayyor tur debdilar-da. Keyin shopir keladi, 5 ta olib ketadi to'yga debdi. Qo'shnilarnikida shu to'ydan bir kun oldin sovuzi 40 ta bo'layotgan ekan, akarasa tayyor bo'libdilar. Endi juda tayyor bo'lib qopdi-da, aka ham o'z devorni ushab, qorni ushab turganmishdi. Endi iloji yo'q, qimillashdi. Ha aka, sizga iching duvdimmi? Qarang, ichib olganingiz hozir osh bor desa nima deymish? O'zing tayyor tur deding-ku, tayyor turib qanday? Farhod aka, bir shogirdimiz bor, mana Rishtonda Faxriddin Umarov degan shogirdimiz bor. Rahmatli ustozimizni adashlari nahorga ham aytishgan ekanda yigitda, endi bu estrada yo'nalishi bo'yicha qo'shiq aytadi u shogirdimiz o'zi. Nahorga borib, o'sha hozir iPadlar chiqqan, kompyuterlar chiqqan, eplab shu 5-6 muzikantlarni ham yoniga olib aytib tursagar nahorda bir haliga aytganlaridek bir barzangi yigit yonidan tuzukini pul chiqarib turib, "Uka, shu qaro ko'zimni aytib bering." deyishibdi Abdulhay aka haligi shogirdimizga. Boshlamabdi, endi bilmaydi-da qo'shiqni. Endi tek turib ikkinchi boshqa qo'shiqqa o'tib tursa, haligi yigit kelib turib yana qistiribdi. Endi tuzukini pul qistirgan. "Bo'ldi, bo'ldi, hozir aka aytib beraman, qo'shiqni tugatib olay" deb turib boshqa qo'shiqni boshlab yuborgan ekan, haligi yigitni turib kelayotganini ko'rib, shogird shunday qo'shiqni to'xtatib turib, "Qaro ko'zim gardishi davron." So'zini bilmaydi. Shunday qilib haligi holatdan chiqib ketib qopti. Bir hofiz to'yga boribdi, sal shilqimroq ekan. Hofizmi? Hofiz. Ya, astag'firulloh. Bitta yo'q-ku, yo'q, bitta yo'q. Aha, aha, aha. Shu ajli deyapmidi, qarabsa, shu ikkita jana ketib borgan o'tirganmishda. Aha. Dey qarab, "Ha, qo'shayina. Sen yondagi doirachi, sen uni qo'y, yondagi qaragan" debdi. Dey qarasa, yonda bitta buqa o'xshagan yigit turganmishda. Ko'rdingmi debdi. O'sha uni yo akasi debdi, yo eri debdi. Inangni ko'rding debdi. Dey qarasa, hali buqa o'xshagan yigitchiga o'rnidan turib, bitta-bitta bosib kelib turib, hofiz oldiga kelib, "Shog'idan choling, shog'idan." O'sha hali san'atkorlar to'g'risida aytdingiz, bitta hofizni ko'zi mana shunaqa ekanda. Mana shunaqa qilaveramiz. Keyin hali bitta ayol kishi, endi ko'rib qolman, u erkak menga mana shunaqa qilyapti, haldan basi dermishda. Kalta deyibdi-da. Nima bo'lar? Men majbur bo'lardim to'yga borib o'qib turganda shu haligi uni chol buni choldan zerikib shu bir oshig'otar yo' Jamshid. Nara tortar yo' Jamshid. Yolg'on dunyo ustidan kulib qotar yo' Jamshid.
bismillahsiz yürmeydi, sanatkordu urmaydı deb berdi. Mashnaqlar endi bu ashillar moda bo'lib ketdi, nima bunaqa lentalarda tarqab ketib qoldi. Bir Anjon tomonga shu to'yiga borsak, o'shadan keyin shu endi buni keyin haligi o'sha paytlarda bu ashillar aytmaysiz deb zapret qilib qo'ydim menga. Endi to'ylardan aytmaysiz dedim. Bir kelishgan zanjirlar bunaqa shu o'zimiz ashillar ayting deydi. Hali ashillar so'ragan singar. Endi bilyapman o'zimiz ashillar ayting deydi. Uni chaqa turib yana nima har kim o'zimiz ashillar ayting yana haligi xo'jayin xafa bo'ladi, xo'jayin xafa bo'ladi bilan haligi tugatdim to'yda. Haligi bir sherigimiz bor edi, Iminjon degan, aytdim ki, mashina tayyorlab turib shu rasa ko'p bizga muruvvat qildi. Oxir bahayrosini hali buni javobini berishimiz kerak deb tursam, xo'ji lekin oxiri kelib yana haligi oxirida ham mashinani oldi shunday to'xtatdi-da. Hali qochib ketyapmiz endi deb turib, lekin obbo Imin endi o'ldi endi. Nima bo'lsa bo'ldi endi, pulni tayyorlab qaytarib bering pullarini deb turibmiz-da. Eshikni ochib turib shu Abdulhay aka, Hofiz aka, shu bir narsani mana pulingiz deyapmiz-da desak, yo'q, menga bu puldan ham xo'jayin kimligini aytib keting dedi. Ha, to'yda hammani yo'lini topish kerak edi. Bir ha, bir joyda Abdulhay aka haligi shu u buni surishtiryaptilar-da. Kim bu, kim bu, kim maqlaga surishtirib deyman bu odam deyman. Parkentdami-da shunaqa deydi. Men surishtiryapti ekan, tushunmadim. Men nima qilar ekan desam, keyin chiqib, "Aha, palancha aka, palancha aka, hammani otini aytib-aytib, keyin ular kelaverar ekan sekin." To'y shunaqa to'polon. Shunaqa to'polon bir-birini urib-urib o'ynayapti, to'y degasini chaqirdim-da, qaramaysizmi dedim. Bu qana to'y dedim, bir mazza qilib men ham qo'shiq aytay, mazza qilib o'ynasin. Ha, bir-birini urvor, to'g'ri qarang, bunnilar ham qonayapti desam, "Ha, qo'yavering" dedim, "bizda shunaqa bo'ladi to'y" dedim. Bemalol. "Ya, bunaqa bilan bo'lmaydi" dedim, "bizda bunaqa bo'lmaydi" dedim. Keyin bir g'ishti sinig'i bor ekan, to'yxonani chizdim. Erim men shunday chizdim. Endi dedim, "to'palang chizig'i u yoqda bo'laversin" dedim. "Bu yoqqa birontang o'tib qolsang to'yni to'xtataman" dedim. Mana to'y degasini men gaplashib kelishib oldim dedim. Endi o'sha yerda gap o'tadigan bir yigit bor ekan deng, Farhod aka. Chiziq ustiga kelib o'ynaydi-da menga qara. Chiziq ustida o'ynab, o'ynab o'tib qo'yadi. Ha, har zamonda bitta oyog'ini bunday qilib menga o'tkazib qo'yib, qani tugata olasanmikin, ko'raychi degan ma'noda bunday qilib o'tkazib qo'yadi, teskari bo'lib o'ynaydi. Yana ikkitasi qo'shildi. To'liq o'tsam qani nima qilar ekan degan nimada haligi ikkitasi ushlab turibdi, yigilib chiziqdan bu yoqqa o'tdi, mana shuna qilib oxiri o'tdi ham. Tugatishni iloji bo'lmadi, teskari macha o'tib keldi, o'ngmacha emas. Teskari bo'lib menga shunaqa qilliq qilib o'tib keluvdi. Uni endi sal haligi xarakterim nimaroq, oyoqni ishlatib yuboribmanda, bitta to'pli shunday chiqib ketdi, haligi o'ynayotganlar ichiga qarab topmayapti. To'ydan keyin topildi to'pli. Topilibdi-ku. Nari sherigiga o'xshamaydi-da. Shunaqa kattalashib ketgan. Shu o'zimmi to'plimmi deyapmanda, shu to'plimni bilishib ustiga chiqishim ham aylanishib buni razmerini ham 44-45 qilib berishgan. Kabutar karvonni to'sganday, suvga yoqulni kesganday, kabutar karvonni to'sganday, suvga yoqulni kesganday, sahroda atirgul o'sganday, sevib qolsang yar, sevib qolsang yar, sevib qolsang yar, sevib qolsang yar. Rahmat. Temur xotin juda avjiga chiqqan paytlar, biz borib endi hamma so'rayapti spektaklda. 2 marta, 3 marta, 4 martada ham o'ynaganmiz bir kunda. Juda og'irlik qilgan. Keyin o'zgan degan joy bor qo'shni Qirg'izistonda, shu yerga borib spektaklni qo'yishimiz kerak. Bordik, spektakl boshlandi. Boringki, u
O'sha kuni ham 4 tacha spektakl o'ynadik. Ertalabdan boshlab kechgacha. Kechqurungi spektaklda endi juda qiyin bo'lib ketdi menga-da. Spektakl ali Qo'chqor shundoq chimildiqqa kiradigan joyida ichkariga shundoq kirdim-u mazam qochib yuragim o'ynab yotib qoldim. Keyin bir pasdan keyin hab eshik pardalar yopildi, boshqa bo'ldi-da. Keyin aytishdiki, doktor chaqirmasak bo'lmaydi. Doktor chaqirishdi. Doktor chaqirgandan keyin doktor ko'rib bo'lgandan keyin kuliska olib kirib qo'yishgan meni. Aytdiki, "Ha, bu o'ynamasin hozir" dedi. Bu yuragi вообще chata hozir dedi. Buni mumkin emas menga, ruxsat bermayman men dedi. Dedi, "Endi bizda o'z bilas dublyor bor. Anvarjon degan novcha bir ukamiz menga dublyor edi. Endi spektaklni biz qaytib borib ko'rsataylikmi? Shuning uchun qolganini endi dublyor o'ynaydi" deb shunaqa kelishildi. Kelishilib turib İçkaride mani o'rnimga endi Ali Temur xotin bir urgandan keyin bu yoqqa tashqariga shalop aytib Qo'chqor yiqiladigan joy bor. O'sha yiqiladigan joyiga endi meni o'rnimga Anvar Ali Novchi yigit shalop aytib yiqilib tushdi. Tushsa chimildiqqa kirib, chimildi, qaytib chiqqanda katta cho'zilgan Anvar chiqdi. Chiqsa tomoshabinlar ham zukkoda, undan bittasi o'rnidan turib, "O'rtoqlar, bu Qo'chqor hisori ekan, cho'zilib ketdi" dedi. Ishqovasi bo'ladi. Davramiz davom etadi. Jekichan, qani? So'z navbati o'zimga. Boshimdan o'tgan voqealardan birini aytib beraman. 1990-yillar. Biz albatta konsertda edik, Xalqlar do'stligi saroyida ustoz san'atkor Oxinjon akamni yana biz eslab o'tamiz. Shu yerda yangi yilga yaqin bir tadbir konsert bo'layotir edi. Kim meni tezzagina dedi, gaplashib qo'ydim dedi, radioldi podvaliga borib, yangi yilga syomka bo'lyapti. Shunga shuni tushib kelyapsiz dedilar. Xo'p dedimda, konsertdan chiqib keldim, o'sha skverda, shu radiomizni nimasi, boshqa bir holat ko'rib eslab qoldim hozir. Shunaqa joylar edi o'shda. Kirishim bilan o'sha rejissyorlarimiz o'tiring, o'tiring, aka qarsay choling dedi. O'tirdimda qarsay choldim. Keyin o'sha vaqt soat bilan men qo'shig'im navbati keldi, syomka bo'ldi. Yangi yilda endi hamma oilani to'plab olganman, hozir chiqaman, ko'rasizlar deb mahalla ham chiqqan. Hammasi endi tomosha qilib tursak, bir vaqt o'zim qarsay chop turibman. Montajda ikkita qilib qo'yishibdi. Men 90-yillar o'ynaganman bunaqa ikkitadan bir rolni. Bitta odam ikkita bo'lib. Hozir endi bu ommalashib ketdi. O'zimga o'zim yaqinlashgan sarim yashang degan joylarim ham bor edi. Rahmat. Mana aziz muxlislar, birga mana shunday bir yaxshi do'stlar bilan eslashdik. O'ylaymiz ki bu sizi qalbingizdan joy oldi. Bir Farg'onaga sayohat qilgandek bo'ldingiz. Men o'zim shunday bo'ldim albatta. Azizlar, agar sizga ma'qul bo'lgan bo'lsa, biz o'zimizni baxtli hisoblaymiz. Chunki men yana aytaman, ular davon oshib kelib sizga xizmat qilgani kelishdi. Sizlarga yana bir bor ming marta rahmat. Azizlar, yana didor ko'rishguncha xayr, omon bo'linglar. Sevimli kanalini sevimli muxlislari bo'lib qoling. Sevimli boshlovchi siz bilan doim birga. O'ylasam shu dilbarim Makka orqa o'xshaydi-ku. Rahmi yo'q bir bevafo dildorga o'xshaydi-ku. Ulkli yurgilni qabim ochma uni hastani ishqidim o'ylama sayam dorga o'xshaydi ku. Hey, ishqidim o'ylama sayam dorga o'xshaydi ku. Hanjarim, mushkollarim, xurmo
Uzca kılmaz mı ya, murçada